Navbatdagi obyektimizdan ishlagan keladik. Bu yerga high-tech fasondagi darvozamizni ustini ko'rganmiz. Darvozamizni to'liq obzorlarini beramiz. To'liq xavotirlar haqida qisqacha ma'lumot beramiz. Kimgadir to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, ekrandagi raqam orqali bemalol aloqa chiqib buyurtma qilishingiz mumkin. Darvozamizni razmeri kelamasa, eniga 4-60 cm, balandligi 4-2 cm bo'lgan. Longolari 12-8 profilli, 4 stenkasi tashlab qo'ygan, tagi qismini 12 shivelerdan foydalanamiz. 1 cm profil ramkalar 2 vilista 2 qavatli qavatda qilishtirilgan. Bu qavati o'rtalab 34 metr ishlangan. Darvozamizga avvallari bu yerga soqqalarni qo'yib turib, soqqali dizaynda qilinadi. Endi taroli variantda strukturalar soqqalar qilinadi. Darvozamizni kalitiya qismi 10 tarafdan alohida qilib qo'yilgan. Darvoza razmeri katta bo'lganligi uchun garaj qismini esa tashqari ochiladigan qilib qo'yganmiz. Katta darvozamiz garaj qismi to'liq holatda tashqariga ochiladi. Ikkita qanot ham. Ikkitani bu yoqda bunaqa bo'lganligi uchun tashqari ochilib berdik. Bu holatda ochilib yengil holatda orqa qismidan tekis holatda qilib ishlagan. Ideal holatda qilib, orqa oldi klasterni bir holatda qilib sepilgan. Darvoza pirli rejimga navbat xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaversangiz, ishdan chiroyli sifatli qilib bitirib beramiz.